Assalomu alaykum barchaga, assalomu alaykum. Sizlar bilan ko'rishtirmasak bizga zerikarli qolyapti, ishoninglar. Kunda kunora tushirmasak to'g'ri kelmayapti. Bugungi roligimiz 4-chi rasmga yetib kelyapmiz. 4-chi rasm bu qovurma xonimidi, ajoyib. Prosta men qovurma xonim deb qo'ydim, lekin bu yaxshi ovqat bo'ladi sizlar uchun, yaxshi bo'ladi. Tanishtiraylik-da. Bize kerak bo'ladi 1/2 kilo un, 250 ml suv, 1 dona tuxum kerakdi bu xamir uchun. Ana endi bizga yog' kerak bo'ladi. 300 gram dumba yog'i, qo'y dumba yog'i, 650 gram oddiy go'sht, mol go'shti ham bo'ladi, qo'y go'shti ham bo'ladi, tovuq go'shti ham bo'ladi. Bu tarafta 2 dona ko'k bulg'or qalampiri, 1 dona qizil bulg'or qalampiri, 1 dona pomidor, 5-6 dona piyoz kerak bo'ladi. Agarda bulg'or qalampirlar hozir O'zbekistonda menimcha qimmat, buni quritilganlar ham bor bo'laveradi. 2,5 kilocha archilgan kartoshka. Kartoshka qancha bir xillik bo'lsa, shunda chiroyli bo'ladi va bu katta kartoshkalar kesilgandan keyin uncha yaxshi turmaydi. Yog'da qovurgandan keyin ezilish ko'proq bo'ladi, lekin bo'linmagan kartoshka ezilimi yaxshi turadi. Preparatlarni tanishtirib o'tamiz. Zira kerak bo'ladi. Mana bulg'or qalampirlarida aralashma quritilgani, tuz, kashish donasi mana semichkanligi. Shu bo'ldi, boshladigimiz. Ha, yog'dachi esimdan chiqdi. Uydada 1,5 litr yog'da quyib, piltani yoqib qo'yganmiz. Tezroq videorolik cho'zilmasligi uchun. Bismillahirrohmanirrohim. Xamirni qoritayra qo'yamiz. Oddigina xamir. O'rtacha yumshoqda xamir tayyorlab olamiz. Xamir biz tayyor, xamir ishlash jon udulim. Bo'ldi, tayyor. Bundan keyin farsh tayyorlab olamiz. Yog'i biz qizidi. Kartoshka qovurishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshilab qizartirib olamiz kartoshkani. Ana farshlarni cholg'ib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Go'shtimiz rangi yo'q sababi bu marazligidan oldingiz. Mayda-mayda qovuramiz. Qancha mayda bo'lsa shuncha yaxshi. Endi bu yog'da 250 gram yog', buni yarimini to'rg'aymiz, yarimi bu qoladi. Maydalab, burdalab tiqib tashlaymiz. Piyozlarni maydalab olamiz endi. Ha, joda to'rg'ash. Piyoz bizga hali tayyor, ha? Gır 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 ketti bana. Ha, kartoshkamiz nima qilamiz? Bo'ldi. Ha, buni nachinkasiga 1 dona ko'k bolgarski bilan 1 dona pomidorni to'g'ra yuboramiz. Bunisi esa o'ziga qoladi. Zali aromatli qiyma uchun tabga qarab tuz solamiz. Mana preparatlardan ozgina bosamiz, zira solamiz. Mana endi kashish jonadan qola olamiz. Murch. Qiymamiz tayyor. Agar mabodo qimmat bo'lib kelsa, go'shtini ozaytirib qo'yasizlar. Piyoz, kartoshka, sabzi, grish bosasizlar. Hammasini bir qatorga tashlab qo'ysak, molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Molu davlat topilgaydur, ota onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Biz tayyor, buni marinovka qilib qo'yamiz. Qizartirgichdan solamiz, tabga qarab tuz solamiz. Ozgina zira. Aralashtirib, issiqligida yaxshi. O'zida yopishtirib marinov ko'p turadi-mi?
Tayyor, kartoshka tayyor. Ana endi xamirni jarayon. Buni ham oddiy kesib uzib tayyorlab olamiz, vola qilib. Qirq gramdan 50 gramni uzib olamiz. Xamir biz tayyor. Bularni yuvishga tayyorlab olamiz. Oddiy somsani xamirini, chipurayni xamirini singari ochib olamiz bir xilda qilib. Tegirmon chaqpalarga o'xshab aylanib ketsinmi? Aylaninglar chiqani. Mana shu kattalikda. Yesicho yana o'stirib olaveramiz. Mayga chukana. Mana shunaqa qilib hamma xamirni ochib olamiz. Bu uni ko'p bo'lsa ziyoni yo'q. Bu ustimiz turgandan keyin bu xamir unini tortib oladi. Hech ziyoni yo'q. Qo'rqmay uni ishlataverasizlar. Xamir yumshoq. Soxta muhabbat yo'q. Mana bu xamirlar o'z vazni bilan chiroyli bo'lib qoladi. Nimasini tortib qoladi. Endi sekin tuyishni boshlaymiz. Mabodo xamir kichilik qilsa, yana ozgina qo'lda shunday aylantirib olasiz, o'p chiqib turaman. Bo'ldi, xamirlar yayib, chuvishni boshlaymiz. Mana shu kartoshka qo'rigan yog'i bizdan yog'ni quyib oldik mana. Ko'p emas, chunki baland bo'lmasi kerak. Mana shu xamirlar biz botqomasi kerak yog'da. Bo'ldi, hozir chakka qilib boshlaymiz. Qiymalarimizdan uzunchoq-uzunchoqli qo'yib olamiz. Ozgina suv oldik. Bu hozir yopishmaydigan joyiga jazo bo'ladi mana. Shuni aylantiramiz. Mana ikki chekkasi so'ra quruqroq qil. Ozgina suvlaymiz, yopishtiramiz shaurmani singari. Mana. Oddiy. Tezda bo'ladi mana. Bo'ldi mana. Ozgina sal turbichak shaklida yozib qo'yamiz. Bo'ldi, xamir tinib, yana ham yopishib tayyor bo'lib turaveradi. Mana shunaqa qilib tayyorlab olamiz hammasini. Oxirgisi. Bag'dan tinib turaveradi. Birinchi tukkanimizni mana qo'rishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Urab tayyor qildik, mana yog'imiz qizidi. Endi orqa oldidan qizartirib qo'rib olamiz. Vah, mana. Mana shunaqa qilib qizartirib olamiz chiroyli qilib. Allohim yuzimizni yoriq qilgin. Xuddi mana shunaqa tayyorlab qo'rib olamiz. Mana. Avtomat korobkalar tayyor mana. Ana endi hozir qozonga bosamiz biz zo'r qilib. Ana endi qozonni qo'yamiz. Boyagi kartoshka qovurdik-ku, ana shu yog'dan g'idetda 1.5 cho'mich oldik. Bu qizib tayyor bo'lib turaveradi. Mana. Ekskali bulla faqat shularchi. Piyozni katta-katta qilib to'rg'ab olamiz, yirik holatda. Mana katta yirik holatda bu qozon tagiga qo'ygani. Yana ham mazza beradi taomga. Mana shu xonada yog'larni ham kesib olamiz, parray-parray qilib. Bulg'or qalampirlarni yirik-yirik holatda to'rg'ab olamiz. Bu bayram dasturxonlariga dod deydi. Yig'latadi. Mana yog'imiz qizaveradi, hech narsa qilmaydi mana. Dumbiyoq terib olamiz tayiga. Marinovka bo'lgan kartoshka biz. Rasa marinovka bo'ldi, sekin terib chiqamiz mana. Bismillahirrohmanirrohim. Endi bulg'or qalampirlari mana. Ana endi avtomat korobkalar terib chiqamiz. Pistoletlar. Hozir suv quymaymiz. Piyoz
dumbayog'i bilan ozgina erish kerak. Gidete 15 daqiqadan keyin gidete bitta kurushkada suv quyib qo'yamiz. Bo'ladi. Ana shu bilan udar bo'ladi. On iki dakikaga pas olovga qo'yib qo'yamiz. Bundan keyin bir kurushka suv qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana. Biqil miqil, biqil miqil bo'lyapti. Mana yoqdik. Dedi yarım stakan, yarım piyola su quyib qo'yamiz. Biz 20 dakikaga qo'ydik, 20 dakikada pishmadi, 35-40 dakikada chiroyli zo'r pishdi. Bismillahirrohmanirrohim. Voy, bay, bay, bay. Bismillahirrohmanirrohim. Buni andini qo'ysak birinchi. Buni padachasiga 2 dona kartoshka, 1 dona mana shu xonim qo'yib yorsa ham bo'laveradi. Bismillahirrahmanirrahim. Vay ay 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 ay. Mana bundan chiqayotgan hid insonni ishonaveringlar. Endi hozir hali maqtanyapti deb bo'lmasin. To'g'risi chidolmaydigan darajada hozir. Saqtiga qo'yamiz shekilli bunday qilaman. Noni o'zi bilan-da buni. So'kini qaranglar. O'zingizni ehtiyot qiling. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Rahmat shunchalik bizni qo'llab-quvvatlab, poddeshka qilib turibsizlar. Hali hayot oldinda. Sog' bo'linglar.